xil insonlarning o'zaro aloqa vositasi yaratuvchining insonga bergan bebaho ne'matidir. Millatlarni millatlardan ajratib turuvchi asosiy belgilardan biri ham tildir. Dunyoda har bir xalqning o'z tili uning bebaho boyligi, iftixori, najoti hisoblanadi. Hikmatli so'zlar, she'r va dostonlar, qo'shiqlar avvalo biror bir millatning ona tilida dunyoga keladi albatta. Millat bor ekan, uning tili ham yashaydi. Tili yashar ekan, u millat boshqa millatlar orasida o'z nufuzi, obro'siga ega bo'ladi. Ayniqsa ko'p ming asrlik tarixga ega bo'lgan turkiy xalqlar ham o'z ona tillari dunyodagi hech bir xalqning tilidan kam emasligini bir necha bora yoqlab chiqqanlar. Bu yo'ldagi sunni to'siqlarni pisand etmaganlar. Mustaqillik arafasida oilaviy va bozor tili darajasiga tushib qolayotgan o'zbek tiliga davlat tili maqomini berish haqidagi taklif va kurashlar samarasiz ketmadi. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. 34 yildirki bu bayramni nishonlaymiz. Bugun Farg'ona davlat universitetida olimlar, yosh tadqiqotchilar tomonidan amalga oshirilayotgan ilmiy ishlar, taqdimotlar, yaratilayotgan monografiyalarda millatning qalbi bo'lgan tilimizning sofligi, uni asrlar osha jarang sotish uchun qilinayotgan intilishlarning ifodasini ko'rish esa nechog'lik quvonarli. Bugungi kunda o'zbek tilida berilgan juda ajoyib materiallar beriladi. Mana ilmiy maqolalar berilyapti, badiiy asarlar berilyapti. Men o'zim kuzatib boraman. Jurnallarda bugun onlayn nashrlari bor, gazetalarimiz onlayn nashrlari bor. Ular o'zbek tilida berilyapti. Bu endi o'zbek tilini dunyo miqyosiga chiqish uchun juda katta yo'l ochadi. Ona tili bu millatning ori nomusi, kelajagi, bor yo'g'idir. Vatanday, ota-onaday, oilamizday muqaddas bu til. Buni anglagan navqiron avlod bilan yangi O'zbekistonning ertasi ham, buguni ham to'kis bo'ladi.